Assalomu alaykum, hurmatli muxlislarimiz, assalomu alaykum, aziz tomoshabinlarimiz. Mana bir hafta o'tdi, biz yana jonli efirdamiz. Bugun mana shu jonli efirimizni bir o'zgacha tarzda o'tkazishga qaror qildik. Sababi mana shu bir hafta davomida Badriddin aka bizga juda ham ko'p ota-onalarimiz murojaat qildi. Kelib murojaat qilishdi, mana WhatsApp telefonlariga murojaat qilishdi, qo'ng'iroq qilishdi. Ko'pchiligini savoli o'quvchilarimizni, ya'ni farzandlarimizni o'qitish uchun pulni qayerdan olsak bo'ladi? Qo'shimcha daromad qayerdan topsak bo'ladi yoki bo'lmasam hozir ishlayotgan pulimizni qanday qilib unumlasak bo'ladi? Biz o'tgan ko'rsatuvimizda ham shu haqida aytib o'tgan edik. Mana bir hafta davomida kelgan savollar ham aynan mana shunga bag'ishladik va shuning uchun hozir bir hafta davomida sodir bo'lgan yangiliklar, mana shu o'quv markazida bo'lgan tadbirlarni aytib bo'lgandan keyin mana shu tema bo'yicha Badriddin aka hammamizga qanday qilib oilaviy byudjetimizni, ya'ni uyga keladigan kirim pullarini qanday qilib tejab, qayerni qisqartirib, qayerga e'tibor berishni ko'rsatib beradi. Shuning uchun aziz tomoshabinlar, mana shu muhim dars desak ham bo'ladi, muhim trening boshlanguncha hamma qarindoshlaringizni chaqiring, taklif qiling. Ular ham mana shu Instagram sahifamizga qo'shilsin. Ungacha biz bir hafta davomida Nik o'quv markazida hayot qanday tarzda davom etdi, nimalar bo'ldi, qanday yangiliklar bo'ldi, shu haqida Badriddin aka aytib beradi. Marhamat Badriddin aka, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli bugungi jonli efirimizning tomoshabinlari. Albatta xursandmiz. Mana bir haftadan beri yana va'da berganimizdek efirga chiqib o'tiribmiz. Haqiqatan ham bir haftaning ichida juda ham ko'p ishlar qilindi. Oxirgisidan boshlaydigan bo'lsak, kecha shanba kuni bizni o'quv markazimizning 55 ta xodimi, bugungi kunda biz 55 ta bo'ldik. Volontyorlar, menejerlar va o'qituvchilar hammasi bo'lib biz Turkiston shaharga ziyoratga bordik. Undan oldin Arslonbob bobomizni ziyoratini qildik. Masjidga o'tdik, u yerda Qur'on tilovat qildik va undan keyin Turkistonga borib Ahmad Yassaviy bobomizni ziyorat qilib, Turkistonni bir qator yangi qurilayotgan, Turkistonda juda ham katta qurilishlar bo'lyapti. Kecha Asqar Mamin va Abdulla Aripov ikkita davlatning hukumat boshchilari kelib, shu yerda katta tekstil fabrikasini ochishdi va boshqa ishlarni qilishib ketishgan paytda bizning o'quv markazimiz xodimalari hammamiz shu yoqqa borib, ancha yaxshi yengillik, bir qanaqadir Turkistonga borib Ahmad Yassaviyning maqbaralariga borib, shu yerda Qur'on tilovatlar qilgandan keyin juda ham yaxshi yengillik, energiya olib keldikda, mana bugun ertalabdan boshlab biz o'quvchilarimizni trening o'tdik. Soat 10 dan mana soat 2 gacha 4 soat men tikka turib, oyoqda turib, shunday bir yaxshi trening o'tdim. 45 ta bolaga bugungi kunda ana shunday trening o'tyapmiz. Bu yerda qaysi masalani ko'ryapmiz? Asosiy masala bola o'zining o'qishiga, o'zining xarajatlariga, o'ziningki kiyimlariga, yo'l kiralariga, ovqatlariga qanday pul topish va kerak bo'lsa ota-onalarga qanday yordam berish. Bizning bitta o'quvchimiz bugun mana aniqladik, 350 ming topar ekan oyiga, lekin hammasini aytmadi. Men tushunishimcha u 500 ming topadi. Men aytay, qanday topadiganini. U bolamiz parodalik otlar yetishtirar ekan. O'zi 11-sinfda o'qiydigan, 10-sinfda o'qiydigan Qarabloq maktabidan Shukurlar degan o'g'limiz ana shunday parodalik otlardan bittasini o'zi 2,5 ming ichida 800 mingga olgan ekan, hozir 4 millionga otni savdosi kelib turgan ekan. Ana shunday 2,5 ming ichida, 2 yilning ichida ana hisoblaying 3 million 200 qo'shilib turibdi. Bu degan so'z har oyiga 130 ming u bola pul topyapti. Bu bir masala. Undan tashqari bolamiz yana boshqa ishlar qilar ekan. Umuman hisoblaganimizda 4 ta 5 ta ishning o'zida ancha ko'p ishlarni qilgani hisobidan boyagi 300 mingcha shu bola topar ekan. Undan keyingisi yana bitta bolamiz Toshkent studentda o'qigan, oldin hozir Haytenov maktabida o'qiydigan o'g'limiz. U bola ham uyida Instagram sotsial set deydi, ijtimoiy tarmoqlar orqali kurslarni sotar ekan. Shu tomondan umuman uning ham 4 ta ishi bor ekan. 4 ta ishining o'zida 200 dan ko'proq pul topar ekan. Yana bitta o'quvchimiz 167 ming topyapti. Yana bir 4-o'quvchimiz
Kichkina bola 11 yoshar bola, 11 yoshar bola oyiga 75 ming topar ekan. 11 yoshar, ertalab soat 4 da turar ekan, kechqurun soat 8 da uxlar ekan. Ana hisoblanadi, 8 soatni uxlar ekan, 4 da turar ekan. Navoiychilarga yordam berar ekan, sut yig'ar ekan. Har kuni 2,5-3 mingdan pul topar ekan. Kichkina 11 yoshar bola. Ana shunday, endi shunga o'xshagan 45 tasidan bugungi kunda 30 tasi уже pul topadigan, ko'zlarini ochib, pul topadigan joylarni topib, bugungi kunda shunday ishlar qilyapti. Bu o'quvchilarning yutuqlari biz juda ham xursandmiz. Nima uchun biz hozir o'quvchilarni o'qityapmiz? Bular kelajak biznesmenlar. Xudo xolasa o'ylaymanki, qishlog'imizga, vatanimizga juda ham yaxshi xizmat qiladigan yoshlar yetishib chiqadi. Undan tashqari biz informatika fanidan mana shu haftada ko'p konkurslar o'tkazdik. 200 dan ortiq o'quvchilarimiz keldi. Ularning konkursdan o'tganlarning ota-onalari keldi. Endi o'qishga kelishyapti. Mana bu haftadan boshlab o'quvchilarimiz keladi. Informatika fanini hammamiz bilamiz. Bu fanlarning dodasi bugungi kunda bitta fan, demak, oyiga 12 marta o'qiydi, 5000 tanga to'laydi. Ana hisoblang, 5000 ni 12 ga bo'ladigan bo'lsangiz 400 tanga bo'ladi. 400 tangaga hozir tushlik qila olmaysiz. Lekin bola bir kunda o'qiydi. 5000 tangaga 5 kunda tushlik qilsangiz 5000 tangangiz yo'q bo'lib qoladi. Bitta odam 1000 tangaga hozir qarni to'ymaydigan bo'lgan. Ana shu tushligimizni kafeda qilmasdan uyimizda qiladigan bo'lsak, 5000 tangani o'g'limizga beramiz. Informatika fanini har oyda o'qib keladigan sharoitlar bor. Juda ham katta yangiliklarimizdan biri bu Aqshobod qishlog'i, Ko'lken qishloq okrugiga qaraydigan Qashqariya maktabininki oldida o'quv markazi ochyapmiz. Hamma narsani tayyorlab qo'ydik. Kecha birinchi marta uchrashuv olib bordik. 28 ta o'qituvchilar, sinf rahbarlari bilan uchrashdik. Maktab direktori, zavishlar bilan birgalashib 3 soatlik prezentatsiya qildik. Bu yerda juda ham qiziqish katta. 7, 8, 9, 10, 11 sinflar orasida 3 fanga o'qishi va yagona milliy testga tayyorlash kurslarini shu yerda ochmoqchimiz. Ana shunday ishlar bo'lyapti. Bu tomonda Ulug'bek maktabining oldida filialimizda, Hamza maktabining oldida filialimizda 7, 8, 9 orasida konkurslar ketyapti. 3 ta fan. Uni Xadisha Shammuratova o'zi boshqaryapti va shunday bolalar kundan kunga har kuni bizga 10 ta 15 ta bolalar kelishyapti. Kundan kunga biz hozir sonni ham yo'qotib qo'ydik. Bilmadim, shu fandan o'qiydigan 400 dan oshib ketdi bolalarimiz. Men kelgan paytimda 9 ta bola bor edi, 3 fandan o'qiydigan. Hozir 400 dan oshib ketdi. Bu degan so'z 50 barobar pokazatelimiz yuqori ko'tarildi. Endi undan tashqari biz juma kuni har jumada ajoyib kollektivimiz bilan team building o'tkazamiz. Bu degan so'z bu safar biz shashlik party o'tkazdik. Bu degan so'z shashliklarni olib kelib qo'ydik, kolalarni olib kelib qo'ydik. 1 soat bir-birimizdan munosabatda bo'lib, suhbatda bo'lib, bir-birimizning ko'nglimizni ko'tarib, hammamiz xursand bo'lib mana shunday ishlarni qildik. Endi bu esimga kelganlar, esimga kelmaganlar endi sizlar YouTube kanalida ko'rib o'tiribsizlar. Ana shunday ishlarni biz bugungi kunda ish olib boryapmiz. Marhamat. Rahmat Badriddin aka, haqiqatdan ham mana hurmatli tomoshabinlar, o'zingiz YouTube kanalida ko'rayotganday, hozir mana Badriddin Ikromjon o'g'li aytib berganday, o'quv markazida ish qaynayapti. Nafaqat o'quvchilar, balki ustozlar, menejerlar, volontyorlar hammasi ish bilan band, hammasi mana shu yerda siz va bizni farzandlarimizni sifatli bilim olishlari uchun hammasi o'z hissalarini qo'shishyapti. Demak, biz Allohning oldida ham bir savobli ish qilyapmiz. Shundaymi Badriddin aka? Hozir unda demak oldindan aytilgandek, hali ham kim kirib ulgurmagan bo'lsa, tezroq o'zinglarni qarindosh urug'ga, tanishlarga mana shu jonli efirni tarqatinglar, kirishsin. Hozir juda ham bir bebaho, qimmatbaho ma'lumotlarni olasiz. Mana biz bugun atay mana doskalarni tayyorlab qo'ydik. Mana shu doskada hozir Badriddin aka o'zi mana shu yerda qanday qilib bolangizni, farzandingizni qo'shimcha bilim olishga qayerdan va qanday pul olish, topish mumkinligini yozib, chizib ko'rsatib beradi. Buni Badriddin aka ko'pgina treninglarda pul to'lab, o'qib, o'rganib kelgan. Bizlarga, sizlarga hammasini hozir tekinga ko'rsatmoqchi. Ya'ni hammamizni farzandlarimiz mana shunday bir qo'shimcha bilim olsin degan maqsadda mana shu yo'lni ko'rsatmoqchimiz. Yana bir narsa, kim bundan ham ko'proq o'qiyman desa, mana ota-onalar marhamat, kelinglar. Bu yerda biz offline, ya'ni mana shu yerda xonada o'tirib, yana ham chuqurroq, yana ham ko'proq bilim
berish imkoniyatimiz bor. Shundaymi Badriddin aka? Shunday. Haqiqatan shunday. Chunki men o'tgan safar ham aytdim. Bizlar bu yil noyabr, dekabr, uzoq bilan yanvar oyida 8 ta filialimizni ochyapmiz. 4tasi ochildi. Endi u yerga o'quvchilarni nabor qilyapmiz. Yana 4tasini ochamiz. Buni qayerlarda? Ko'lkent qishlog'ida ochamiz. Bu tomonda Furqat maktabining atrofidan ochamiz. Qarabloq maktabini ochyapmiz. Jambul maktabining yonidan ochdik. Ulug'bek maktabidan oldida ochdik va Hamza maktabining oldida ochdik. Endi Qashqari maktabining oldidan ochyapmiz. Bu tomonda endi Satpayev maktabi ham so'ranyapti. Agar bu joyda joy topadigan bo'lsa, u yerda. Undan keyin Oqsuqentda Targ'ibot sentri Oqsuda shu yerda ham 4 ta 5 ta xonalar ochmoqchimiz. Undan keyin eng katta proyektimiz bu Sayram diyorida, sobiq Sayram qishlog'ida, u yerda ham katta proyekt bo'yicha biz o'quv markazimizning filialini ochmoqchimiz. Bu yerda mana judayam ko'p bilimli bolalar bor. Bu tomondagi bolalar bilan ham bizlarga so'ralish bo'lyapti Sayramdan. Mana shu premyer efirlarimizga juda ham ko'p chiqyapti. Nishonqulov, Badriddin siz keling, nek o'quv markazini shu yerdan oching degandan keyin biz endi Sayram diyorida ham bizning do'stlarimiz chaqiryapgani uchun shu tomonlardan ochish niyatlarimiz bor. U yerda ham hozir 2 oyning ichida, 3 oyning ichida bu masalalarni ochish niyatlarimiz bor. Masala hozir aytayapti Gulrona Nurbekovna. Masala ko'proq tushayotgan savollar bu ota-onalar bolalarini qanday o'qitamiz degan masalalari. Ayniqsa katta masala bu pul, mablag' masalasi. Bugungi kunda hammamiz bilamiz, nek o'quv markazida 3 fandan o'qiydi, 1 fan, 2 fan degan o'quvchilar yo'q. Hammasini ularga javob berdik. Ular hozir qaytadan kelib 3 fanga yozilyapti va o'qishni boshladi. Birinchidan 4-sinfgacha o'qiydiganlarning har faniga 4,5 ming to'laydi, 3 ta fandan 13,500 to'laydi. 5-6-sinflar 5 ming tangadan to'laydi, 3 ta fan 15 ming to'laydi. 7, 8, 9lardan nariga 18 ming, 21 ming, 20 ming to'lashadi. Yagona milliy testga 4 ta fan, 5 ta fanidan 20 ming to'laydigan shunday ish o'quv haqlarini qo'yib qo'yganmiz, to'lov haqlarini. Endi bitta oiladan 3 ta bola o'qiydigan bo'lsa, ular 10% skidka oladi. To'lovlar qachon qilinadi? To'lovlar 1 va 10 dekabr, masalan, dekabrga 1-dan 10 dekabrgacha to'lab bo'ladi. Endi hozir nima qildik bizlar? Yangi aksiyani qilyapmiz. Men bu yerda o'quvchilarimiz agar oldin to'laydigan bo'lsa, ularga ko'proq pulli ularga sovg'alar beramiz. Mana o'tgan safar biz 1-dan 4-larga nima deydi, lavoshlar berdik. 4-dan 6-chislagacha noyabrda to'laganlarga ularga napitiklar berdik. 6-dan 9gacha to'laganlarga rahmatlarimizni aytdik. 11-chilardan keyin to'laganlarga ruxsatimizni berishga uvdamlarni berdik. Endi dekabrda undan ham qiziq bo'ladi. Uni keyinroq biz aytamiz. Ana shunda yana ko'rasizlar, o'quvchilarni hamma tomonlama qiziqtirish, ota-onalarni qiziqtirish va komanda o'quvchilarimiz har bir guruhda o'zlari komanda bo'lib, o'zlarining sovg'alarni olish. Eng yaxshi komanda nekni katta tortini oladi. Eng qimmat tortidan olib yeyishadi. Undan tashqari pulliq sovg'alar olishadi. Kim yaxshi o'z vaqtida to'laydigan bo'lsa, shuning uchun to'lov tomonidan bizda hozir problema yo'q. Hech qanaqa. Shuning uchun bundan keyin o'ylaymanki, u tomondan endi savollar bo'lyapti. Ayrim ota-onalar bolalarni o'qitish kelyapti, lekin pulni qayerdan topishni bilmayapti. Men deputat maslahatda Abbosnoy maslahatning deputati bo'lib turib, bir narsani tahlil qildim. Qarabloq qishlog'ida 50 mingga yaqin xalq turadi. Uning ichida 8 ming, 8,5 mingga yaqin uy bor. 8 mingdan uydan 400 ta uyniki oilasida sharoit bo'lmasi mumkin, o'quv markazida bolasini o'qishi mumkin. Bo'lmasligi mumkin u ham, aniq emas. Qolgan 8 ming, 7,5 ming oilada hammasida sharoit bor. Meni statistikam. Qayerda sharoit bor ekan, men sizlarga keyinroq aytib beraman. Endi bizning qishlog'imizda umuman 3 ta bolasini, 4 ta bolasini o'qita biladigan 4 mingga yaqin oila bor. 4 mingga yarmi. Bemalol. Men uni hamma tomondan tahlil qilib chiqdim. Bizning xarajatlarimizni ko'rib chiqdik, qayerga noto'g'ri xarajat qilayotganimizni hammasini ko'rib chiqdik. Endi mana yonimizdagi Aris qishlog'i bor. Bu yerda 2 mingga yaqin uy bor. U yerda 100 tagina oila bizning o'quv markazimizga to'lash qiyin bo'lishi mumkin. Lekin ular bolalar yaxshi o'qiydigan bo'lsa, bizda sponsorlar bor. Mana qo'shni qishloq, Ko'lkent qishlog'ida
3000 dan ko'proq uylar bor. Oila degan bor-da shunda. Demak, ana hisoblayveringlar, ularning ichida 200 ta oila pul to'lashi qiyin bo'lishi mumkin. 2800, 3000 oila bemalol o'quv markazlariga bolalarni o'qishi mumkin. Bittadan, ikkitadan, uchtadan, to'rttadan o'qitadigan shunaqa oilalar bor. Nima uchun o'quv markazida qo'shimcha o'qish kerak bo'lyapti? Men buni yana qayta aytaman. Bugungi kunda o'quv markazida o'qiganlargina Chimkentda ham, Olmaotada ham, Sayramda ham, Qarabog'da shulargina yuqori zo'r universitetlarga kirishi mumkin. Nufuzli universitetlarga, Nazarboyev universitetlariga, chet eldagi universitetlarga, ingliz tilida o'qitadigan xalqaro universitetlarga, Qozog'istonniki milliy universitetlarga faqat shulargina kirishi mumkin. Ko'pchiligi maktabni o'zidan kirishga bo'ladi, lekin juda ham qiyin. 100 tadan 5 tasi kirish mumkin. U ham juda ham qiyin. Sabab maktab programmasi u davlat standarti. Davlat standartida o'qiydigan bola yozishni bilish kerak, o'qishni bilish kerak, qo'shishni bilish kerak, ayrishni bilish kerak va shunga o'xshagan standart bo'yicha ish qilinadi. Qolgan kuchliklariga endi qo'shimcha bilim berish kerak. Qo'shimcha bilim bu qo'shimcha repetitorство deyiladi. O'quv kurslar deyiladi. Shunaqa o'quv kursini repetitordan qanday afzalligi bor? Repetitor bir uyga boradi, bir o'qitish bilan ishlaydi. O'quv kursida qanaqa? O'quv kursida har xil o'yinlar bor, konkurslar bor. Bu yerda turist odamlar ananda qiladi, aloqada bo'ladi, общение bo'ladi. Bu yerda rivojlanish bor. Bu yerdagilar Turkistonga boradi, Chimkentga sayohatga, konkurslarni yutib, tog' Somaliga borish mumkin. Qapchagaga borish mumkin, yaxshi dam oladigan Barovoylarga borish mumkin. Ko'p narsalarni bu yerdan qilish. Shuning uchun ham o'quv markaziniki repetitorlarga qaraganda sal ko'rsatishlari va bolalarning ham qiziqishi juda ham kattaroq bo'ladi. Shuning uchun endi mana oilaning masalasida boyagi budjet to'g'risida men hozir sizlarga ozgina bo'lsa ham mana shu doskada yozib ko'rsatishga harakat qilaman. Kechagina Qashqariya maktabida mana shunday 3 soatlik men prezentatsiya o'tkazdim. Shu yerda ikkita odamniki oilasiniki budjetini, oila budjetini hammamiz bilamiz, nima ekan? Oila budjeti bu kirim va chiqim. Masalan, oilada 3 ta odam ishlaydigan, 2 ta odam ishlaydigan bo'lsa, har biri 150 mingdan topadigan bo'lsa, 3 ta odamniki 450 bo'ladi, 2 ta odamniki 300 bo'ladi. 300 bu kirdi. Endi uni qanday xarajat qilish yo'llarini izlashimiz kerak. Bizlar ikkita tomondangina doxodimizni ko'paytira olamiz. Qanday? Kirimni ko'paytirishimiz kerak, chiqimni kamaytirishimiz kerak. Ana shundagina bizning foydamiz bo'ladi, shundagina biz boyimiz. Agar qancha kirgan bo'lsa, shunchasi chiqadigan bo'lsa, unda hech qachon o'sish bo'lmaydi, u oilada hech qachon budjet bo'lmaydi, hech qachon zapas bo'lmaydi. Zapas degan podushka безопасность. Yostiqcha ertaga karantin bo'lib qolgan paytda boqib turadigan joy bu podushka безопасность. Ana shuni o'rganishimiz kerak. Finansiy gрамотность deydi. Ruschasi aytganda ana shularni o'rganishimiz kerak. Men keyingi efirlarimda 3 dan keyinmi, 4 dan keyinmi finansiy gрамотность to'g'risida, biznes to'g'risida 1 soatlik efirini beraman. Nimadir u? Nimani biz bilishimiz kerak? Qanday bo'lish kerak? Shular to'g'risida to'liq sizlarga informatsiya beraman. Bugun endi xarajatlar masalasi bo'yicha misol uchun men hozir ikkitagina misolni aytay sizlarga. Mana oila. Birinchi variant. Oilada. Misol uchun oilaga kirimga nima kiradi? Bu oylik, bu pensiya, bu biznesdagi doxodlar misol uchun va hokazo ko'p har xil kirimlar bor. To'g'rimi? Oylikda masalan oilada endi yaxshi variantni olaylik, 2 ta odam ishlaydi. Ikkita odam ishlaydi. Misol uchun birinchisi va ikkinchisi. Bu uy xo'jayini, misol uchun uy xo'jayini har doim uy bekasidan ko'p pul topish kerak. Yaxshi oilalarda shunaqa bo'ladi. Agar oilada uy bekasi uy xo'jayinidan ko'p topsa, demak bu oilada sal tushunmovchilik bo'lishi mumkin. Shuning uchun uy xo'jayini mana hisoblangan 150 ming topyapti. Bu endi maktablarda hozir yaxshi o'qituvchilar maktablarda kamida 300 ming topadi. Men hozir yarmini olyapman.
uy bekasi, u ham o'qituvchi bo'lishi mumkin, ha? Bormi shunaqa? Hozir o'qituvchilar, men hozir juda ham oz qoldim. O'qituvchilarning yaxshilari 250 ming topadi. Mayli, uy bekasi endi soat kamroq 150 ming topsin. Men ikkita ziyoli oilani olyapman. Ikkalasi maktabda ishlaydi, misol uchun. Ana uyda dadasi yo'q, pensiya oladigan biznes ham yo'q bo'la qolsin. Umuman bunday hisoblaganda qancha bo'ladi? 400 ming. Kirimimiz qancha bo'ldi? 400 ming. Bir oilada, shu oilada 3 tagina bola bo'lsin, yo 4 ta bola qilaylik. Mana 4 oila, 4 ta bola qilaylik. 4 tagina bola. Hammasi o'qisin. Hammasi maktabda o'qiydigan bo'lsin. Ana 4 ta bola. Endi qaraylik, buni endi chiqimini yozishimiz kerak. Gap qo'shga bo'ladimi? Aha, mana endi chiqimini yozamiz. Chiqimi расход deydi ruschasiga aytganda. Расход budjeti. Budjet, oilaning budjeti bu boyagi kirgan pul. Bayani yozdik gapda. Demak, расход kirimimiz, dohodimiz yozib qo'yamiz. Dohod 400 ming bo'ldi. 400 minglik oilani oldik. Ikkita odam oilada ishlaydi, maktabda yaxshi o'qituvchilar. Biri 250 ming oladi, biri 150 ming. Kamini oldim. Hozir o'qituvchilar 300 ming olayotgani bor, 350 olayotganlar bor zo'rlari. Endi mana расходni yozaylik. Расход bizlarda birinchi kommunal usluga bor. Kommunal usluga o'rtacha Qarabog'da 15 ming tenge ekan. Men so'raganim. Ikkinchisi, men o'rtacha oila olyapman va shuniki расходim. Ikkinchi, oziq-ovqat. Oziq-ovqat. Oilada 4 ta bola bor va ikkita. Har biriga qancha ketadi? Nima deb o'ylaysizlar? 60 ming yetadimi? 70 ming yetadimi? Mana hisoblaylik 70 ming. 70 ming menimcha bemalol yetadi Qarabog' sharoitida. Chunki kartoshkasini o'zlari ekkan, piyozini topgan, yana bir narsa. Uchinchisi kiyim-kechak. Kiyim-kechak eng yomon narsa bizda. Kiyim-kechakni ko'p kiyadigan odamlar hech qachon boyimaydi. Kiyimni keragini kiyish kerak. Uni oxirigacha kiyish kerak. Akalarinikini kiyish kerak. Shunga o'rgatishimiz kerak. Mayli. Kiyim-kechak. Kiyim-kechak. Bir yilliga kiyim-kechakka 6 ta odamga 480 ming yetadimi? Bir yilliga 480 ming deb yozamiz. Bir yilda yozi qishin hammasini kelganda. Endi uni nima qilamiz? 12 ga bo'lamiz. 12 ga. Teng bo'ladi qancha? 40 ming. Bir yilda 480 ming 6 ta odamga yetadimi? Agar yetmasa, demak bu oilada cho'ta turetskin kiyapgan bo'lishi mumkin, italyanskiy kiyapgan bo'lishi mumkin. O'zimizkini, mana shu yerda Bishkeknikini, O'zbekiston kasb shundan kiysak ham o'qituvchilarga juda ham zo'r bo'ladi. Shuning uchun 4-inchisi. Yana qanday oilada yana nima расходlar bor? Kim ayta biladi? Masalan, to'yana degan narsa bor. O'zbekimiz u bizlar. Boramiz to'yana. To'yanalar. To'yana. Bir yilda to'yana 240 mingga qo'yadi. 240 ming. Juda ham ko'p to'ylarga bormaydi agar aniq bo'layotgan. Bo'lamiz 12 ga. Demak, oyiga 20 ming. To'yana. 5-chi. Yana qanday rasxodlar bor? O'tirishlarimiz bor. O'tirishlarimiz bor, ha? O'tirishlar, jumalik, shanbalik. O'tirish. Bir yilda qancha o'tirish qilamiz bir oilada? Hozir uy egalari, uy bekalari ham o'tirish yeydigan bo'lib ketgan, ha? Kafeda yuradi, kollektiv degan bor. Uniki ikkita bo'lsin, uyni bekasiniki, kiyosiniki qancha bo'lsin? 3 ta bo'lsin, ha? 5 ta. 5 ta bir yilda 5 ta o'tirishga qancha ketadi? 200 ming bir yilga 5 tasiga. 200 ming deb aytyapti. Mana 200 ming yozaman. O'tirish berganlar aytyapti menga. Mana hisoblayman, qanchadan bo'lyapti?
16,5 mingdan ketyapti. Yana nima bor bizda oilada? Yo'l kira, benzin bor. Benzin mashina bo'lgan. Bu oilada menimcha mashina bo'ladi, chunki benzin, yo'l kira. Benzinga bir oyda qarorlarni ichida yursa qancha 15 ming ketadimi? Ketadi. Yo'l kira mashina bo'lganki yo'l kira kam bo'ladi. Mayli yo'l kiraga qo'shaylik 15 ming. Plus yana endi qizlari, bolalari taksida borib qoladigan bo'lsa 5 ming. 5 ming. 20 ming. Oyga yiliga qancha bo'ladi shunda? 240 ming. 240 ming. Yana bormi? Oilada ketadigan narsalar. Kim biladi? Больницаga tushib qolishi bor deydi. Yana qanday narsalar bor? Boshqa xarajatlar deydi. Больницаga tushib qoladiganlar. Boshqa xarajatlar, mana davomi, bu yoqning davomi. Boshqa xarajatlar. Yiliga boshqa xarajatlarni 360 ming olaydi. Bu degan so'z bo'lamiz 12 ga qancha bo'ladi? 20 ming. 30 ming bo'ladi. 360 ga bo'lsa, shundaymi? Ana shu xarajatlar asosiy xarajatlar. Endi qo'shib chiqaylik. Mana qo'shib chiqamiz hammasini. Kim qo'sha biladi bizda? Qo'sha biladigan bormi bu yerda turganlardan? Mana kommunalniy 15 ming. Keyin oziq-ovqat 70 ming. Qancha bo'ldi? 85 mi? 85. Bu yoqqa 40 ming, 125, 40 ming, 165, 65, 16,5 ming, 156 ming 500 va 176 ming 500. 176 ming, bu yoqda 20 ming, 196. 196 va 30 ming. 216 ming 500. 220 ming deb qo'ya qolaylik. Ana 220. Endi 400 ming olardik. 220 ming. Qancha qolyapti? 180 ming oila byudjetidan. Endi mayli, bundan yana bir narsaga ketar. Bu oilada rost ikkita oila a'zolari, xotin ikkalasi ishlaydigan bo'lsa, ularda mol ham bor. Sut kelyapti, nima deydi, bo'rdoq boqayotganlar bor, bu yana дополнительный doходlar bor ularniki. Yozuvlar kartoshka ekish mumkin, piyoz ekish mumkin, sabzi ekish mumkin, baqlajon, bolgarskiy va ko'p narsalar ekish mumkin. Ularda bog' bo'lishi mumkin, uzum bo'lishi mumkin. Ularning hammasi qo'shimcha dohod. Men unga tegmayapman. Faqat davlat oilasidan olyapman. Mana 180 ming. Uni ko'mir olishi bor, qishda boyagi narsa dohodlarni oladi. Yana bir narsalar bor, shunaqa narsalarni aniqlash mumkin. Mana 180 ming. Oilada 4 ta bola bor. 4 ta bolaga 15 mingdan to'laganda 60 ming, 20 ming to'laganda 80 ming ketadi. Mana 4 ta bolaga 20 mingdan men juda ham yuqori qilib oldim, 80 ming ketadi. Bu oila har oyda o'ziga yana 100 mingni saqlash ehtimoli juda ham katta. Ko'paytiramiz 12 ga bir yilda. Qancha bo'ladi? 1,200,000. Uni yana ko'paytiramiz 20 yilga. 1,220 yilga ko'paytirsak qancha bo'ladi? 24 million biz nakопление deb aytiladi. Endi yig'ishimiz mumkin. Ko'p finansiy gрамотный odamlar mana shunday ish qiladi. Buni 24 millionni u faqat qo'ymaydi. 24 millionni yana nima qiladi? Biznesga qo'yib qo'yadi, uni nima qiladi? 80 millionga yetkazadi 20 yil ichida. 80 million mana qancha 7 ta nol bilan bo'ladi. Ana shunaqa. Men oddiygina oila, ikkitasi ziyoli maktabda ishlaydigan, yo hokimiyatda ishlaydi, yo masalan davlat ishida ishlaydigan oddiygina formuladan oldim. Mana bolalarni o'qishi. Mana 4 ta bolani o'qitishimiz mumkin. 80 mingdan ketadi. Endi bular eng ko'p foydalisi mashalar. Mana ovqatingiz, 70 ming ovqatingiz. U bir oy ichida yo'q.
Ana bir umrga. Mana aytay kiyim-kechaklaringiz ketadi u ham. Buni ham qisqartirishga bo'ladi, kiyim-kechakni ham. Ovqatni ham qisqartirsa bo'ladi. Buni ham qisqartirishga bo'ladi. Mayli kommunal usulga qolsin. To'yanini ham qisqartirishga bo'ladi. Ekonomiya. O'tirishlarni juda ham ko'p qisqartirsa bo'ladi. 2 barobar qisqartirishga bo'ladi o'tirishlarni. Benzin yo'qlar mayli, uni qisqartmaylik. Ana men qisqartmaganda qancha pul topish kerak ekanini oilada aytdim. Endi ikkinchi misolni olaylik. Vaqtimiz bormi ikkinchi misolga? Hali yarim soat vaqtimiz bor ekan, o'chiringlar, yordam beringlar menga. Ikkinchi misol 400 ming emas, 200 minglik dohodini hisoblaylik. Oilada 200 ming keladigan. Agar oila bo'lib turib 200 ming topolmaydigan bo'lsa, u oila emas. Demak, bu yerda neto bir narsa bor. Nima? Endi uy egasi tushuniksiz, endi uy bekasi tushuniksiz. 200 ming topmaydigan oilada demak bu bizlar uning ustidan ishlashimiz kerak. Bunday oilalarga nima qilishimiz kerak? Yordam berishimiz kerak. Ularga nima? Qarmoq berishimiz kerak. Bilim o'rgatishimiz kerak. Biznes qanday, dohodni qanday ko'tarish kerak? Hozir mana o'quvchilarga o'rgatyapmiz-ku. Aytyapman, men bir o'quvchim ochgani 200-300 ming deb aytdi bugun. Ochilmagan narsa ko'p. Hammasini aytmadi u. Bitta o'quvchi o'g'lisini o'qiydigan o'quvchi ekan. Endi mana ikkinchi variantni olaylik. Ikkinchi variant dohod 200 ming bo'lsin. U qayerdan keladi 200 ming? Ele bitta kiyosi 200 mingga ishlaydi. Ele mana qarang, bir variant. Uy egasi, uy xo'jayini deymiz, kiyolarni uy xo'jayini deb aytaylik. Birinchi variant 200 ming shu topadi. Uy bekasi 0 topadi. Bu birinchi variant. İkinci variant, uy xo'jayini 100 ming topadi. Uyda pensiya bor. Adasininki ham, oisiniki ham. Hozir pensiyalarning kamida 70 ming, 80 ming. Ikkita odam bo'lsa qancha bo'ladi? 160 ming pensiya. Ikkita odamniki. Ikkita odam deb yozamiz, pensiyasi. Endi bu oilada qancha odam yashash mumkin? 3 ta farzandi bor ya 4 ta farzandi bor. Otasi bor, onasi bor va uy egalari, xotin bor. 8 ta odam bo'lsin. 8 ta odam hisoblaylik, ha? Juda ham katta oilani olyapman, hech sharoiti yo'q. 8 ta odam. 8 ta odam общий qancha bo'lyapti? 260 ming budjetda. Faqat davlat tomonidan berayotgan budjetdagi va pensiya. Men boshqa огородni hisoblamayapman, molni ko'payishini, boshqa nimadir, maktabda ishdan keyin nima qilayotganini hisoblamayapman. Uy bekasi faqat bolalarga qaramaydi. Qo'shimcha tikuvchilik qilish mumkin, uyda yana bir narsalar ishlash mumkin, tort ishlash mumkin, nima salat ishlash mumkin. Har xil narsalar qilish mumkin. Uyda turib pul topishga bo'ladi. Ele gazetaga jurnalistlik qilish mumkin, ele internetga kirib nima qiladi? Kurslarni sotish mumkin. Hozir juda ham ko'p kurslarni sotish ko'payishi mumkin. Ele Instagramda birovga yordam berish mumkin, YouTube'ga yordam berish mumkin. Ularga rosa ko'p pul olishga bo'ladi. Men uni hisoblamayapman. 260 mingdan endi rasxodni hisoblaylik. Rasxod. Ana 8 ta odam. 8 ta odam, demak 8 ta odamga boya qancha ketdi? Kommunal usluga shunday qolsin dedi. Kommunal usluga 15 ming. Misol uchun, o'chirib tashladinglarmi? Oziq-ovqat endi bu yerda qancha? 8 ta odamga 70 emas 80 ming qo'yadi. Chunki chol kampir ko'p yemaydi. Kichkina bolalar ham ko'p yemaydi. Ular biladi, ular bizlarga o'xshab ovqatni tuni yemaydi. Ular ozgina yeydi. Shuning uchun bu yerda men 80 ming qo'yaylik. Keyingisi kiyim-kechak bu yerdan kim kiyadi? Kiyim-kechakni ko'proq kuyov kiyadi. Ayol ham kam kiyadi, sababi uy bekasi. Ko'proq shuning uchun bolalar ham kiyishadi. Mayli, bu ham qancha edi boya kiyim-kechak? 20 emas, 40 mingda. 480 mingda oyiga, yiliga bo'lamiz 12 ga 40 mingdan hisoblaylik. Bu 480 ming bir yilga ketayotgan narsa. Keyingisi to'yana. Bu uyda endi bitta odam ishlaganki ko'p to'yana bermagan ham ko'p to'yana olmaydi. Shuning uchun bu yerda 20 emas, endi qancha bo'ladi? Bir yiliga qancha bo'lsin? 80 ming.
180 qilaylik yilligiga 15 ming. bölamiz 12 ga 15 mingdan 3tagina to'y qilib olsa shu bilan yetadi. Hozir to'y ham yo'q, ha? To'y bo'lmagandan keyin juda ham yaxshi bo'lib qoldi. Keyingisi o'tirishlarimiz. Bu yerda endi o'tiradigan kim bordir? Uy bekasi juda ham kim o'tiradi? 3ta kollektivi yo'q, 2ta dugon, 2ta anosi yo'q. U bitta qilishi mumkin. İki bola ham 100 ming topgandan keyin ikkita ham o'tirish mumkin. Chunki 300 ming topmayapti. Demak, bu yerda umuman 3ta o'tirish bo'lishi mumkin. Har bir o'tirishimizga qancha ishlatdik? 16 yarim, shundaymi? Demak, 40 qancha bo'ldi? 40 ming bo'ldi. 40 ming bo'ldi. Shundaymi? Olyapsanmi? 120 ming yiliga. Demak, 40 ming yerda, bu yerda 15 ming, bu yerda 40 ming, bu yerda 80 ming, bu yerda 15 ming. Yo'l kiram qo'shmoq. Yo'l kira. Bu yerda yo'l kira bo'lishi mumkinmi? Hammasi peshqin yurishi mumkin. Chunki bu yerda oddiygina oila mashina bo'lib qolishi mumkin. Mashina bo'lsa, mayli yo'l kirani ham qo'yaylik. Yo'l kira 15 ming hammasi bo'ldi. Unga benzin ham kiradi, hammasi kiradi. Yana nima qoldi? Bo'ldimi? Ana hisoblaylik. Kim hisoblay biladi? 15 ming, 95 ming, 135 ming, 150 ming, keyin 40 ming qo'shsak qancha bo'ladi? 190 ming, 205 ming. Endi qarang, 40 mingchi bir o'tirishga berdik, biz yiliga berishimiz kerak, 120 ming berishimiz kerak. Shunda oyiga 10 ming bo'lyapti. 40 ming emas, yiliga 120 ming. Demak, 160 bo'ldi, maytrak bilan 175. 175 bo'ldi. Yoqda qanchadir? 260. 260 dan 175 ni olib tashlasak qancha bo'ladi? 175 ming olib tashlasak. 95 ming. Qancha? 95 ming. Rostdanmi 85 dan? 85 ming. Menimcha 85 ming, ha? Nima dedingmi? 85 ming. Mana 85 ming bizlarda ortiqcha pulimiz, ortiqcha degan oilada yo'q, lekin shuni biz xarajatdan sal ekonomik qildik. 85 ta qancha farzandimiz bor bu yerda? 4 ta farzandimiz bor. 85 ga endi 4 tasining bittasi hali kichkina chaqaloq. O'qimaydi. O'qimaydi ham, chaqaloq, bog'chaga ham bormaydigan. Shunday bor. Qolgan endi 3 tasi o'qishi mumkin, 3 tasiga 15 ming, ikkitasiga 30 ming bo'ldimi? Bittasi kattaroq bo'lsa, mayli 18 ming qilaylik. Qancha bo'lyapti? 30 dan qo'ysa 48 ming ketdi. 48 ming. Yana boshqa setalarimiz bor edi, aytib boshqa deganni yozmaymiz. O'sha qo'yibsalar boshqa deganlar, shundaymi? Demak, yaxshi qilmoqchilar. Xarajatlar. Boshqaga qancha qo'yamiz? Boshqaga 20 ming qo'yamiz. 20 ming qo'yaylik oyiga. Ana qaranglar. 48 ming 85 dan 48 ming olib tashlasak, 20 ming olib tashlasak qancha bo'ladi? 60 ming. 65 ming, 65 dan 48 ming olib tashlasak qancha bo'ladi? 17 ming, ha? Matematika o'qigansizmi? 17 ming. 17 ming har oyda oylikdan pensiyadan ekonomik qilgan hamma rasxoddan chiqarganda 17 ming har oyda. Undan tashqari bularni o'zim ekadi, o'zim yetishtiradi, kartoshka ekadi, dalaga chiqib ishlaydi, yozimlar nima qiladi? O'qituvchi yana yozda qancha oladi? Qo'shimcha 13-60 oladi. Men ularni hisoblamayapman. Biror uyda moldan boqish mumkin, uyda moldan bo'lish mumkin, sut ham sotish mumkin. Ana qaranglar. 3 ta bolasini o'qitish sharoiti bor. Bizlarda hozir nima deyapti bolalar? Ota-onalar bir bolani o'qitamayapman deydi. Mana pullarni hammasi. Men sizlarga skromlik qilib aytdim. Bundan ham ekonomik qilsa bo'ladi. Men ana qo'shaqli narsalarni aytmayapman. Yoqdan olib kelgan, bu yoqdan olib kelgan hech narsani aytmayapman. Faqat shu ikkita statiya bo'yicha kirimli va 7 ta 8 ta statiya bo'yicha olib tashyapman. Haqiqatan bor. Boshqa xarajatlarda har xil bo'lib qolishi mumkin. Lekin mana shunga harakat qilishimiz kerak. Bizlar qachonlardir boya aytganimizdek finans va grammatnost degan temalarni o'tamiz. Bu yerda 2 marta, 3 marta o'tgan paytda o'zingizlar tushuna boshlaysiz qanaqa ekan. Bizlarning hayotimiz mana shunaqa tuzilgan. Biznesmenlar mana shunaqa yashaydi. Agar bunaqa narsa bo'lmasa, yozib chizib bo'lmasa, demak pul qayerga ketayotganini bilmaysiz.
Yaqayim keldi. Pulni ko'rganiga hamma pulni olgisi keladi. Uyda bola chaqa ham olgisi keladi. Umr yo'ldosh ham olgisi keladi. Hamma ishlatib keladi pul bo'lganligi. Shuning uchun pulga hurmat bilan qarash kerak. Pulga hurmat bilan qarasanglar, pul sizni hurmat qiladi. Agar pulga hurmatsiz bo'lsa, pul sizni hurmat qilmasdan ketib qoladi. Uyinglardan baraka ketadi. Ana shuning uchun pulga mana shunday qarash kerak. Qisqacha ikkita variantni aytdim. Buni variantlari ko'p. Kimlardir 250 ga emas, kimlarniki 100 gina, 120 bo'lishi mumkin. Ular bitta bolasini o'qitsin. 120 oilada topadigan bo'lsa, bu oilani o'qitishimiz kerak. 200 ga qanday ketadi, 300 ga qanday ketadi? Demak, bu normalniy oila. 100 ming, 120 ming topadigan oila bu normalniy oila. Buni bolasini kuyovsini o'qitishimiz kerak, uy bekasini o'qitishimiz kerak. Yana kim bor shuni o'qitib ko'p pul topadi. Bir odam kamida Qarabloq sharoitida 120 ming topish kerak. Bir odam. Uyda kattalar 18 yoshdan kattasi 4 tasi bor bo'lsa 500 ming topish kerak. Bizda qanday? Ayrim oilalarda bitta chol kampir pensiya oladi, qolgan 4 tasi yuribdi ko'chada. Ish qilmaydi, topgani yo'q, topgani o'zlariga yeb yuribdi. Unda bo'lmaydi. Ularni o'qitish kerak, o'rgatish kerak. Qisqacha aytganda mana shunaqa, lekin buni men 1 sutka yoki 5 sutka aytish mumkin. Men sizlarga hozir premyer efirda vaqtimiz oz bo'lganki, operator menga ko'rsatib turgani uchun men sizlarga qisqacha aytdim. Marhamat. Rahmat Badriddin aka, haqiqatan ham hurmatli tomoshabinlar, qaranglar 260 ming tanga kirim bo'lsa, demak mana shu 260 ming tangaga biz ham butun mana shu uydagi xarajatlarimizni to'g'rilashimiz mumkin, farzandimizni o'qitishimiz mumkin va ana shu pullarni yig'ib, ana shu ko'paytirish imkoniyati ham bor ekan. Faqat bu yerda bir narsagina men tushundim, buni oldindan ham tushunib kelyapman, yozib yurishimiz kerak. Ya'ni kirayotgan pullarni va chiqaradigan pullarni. Qachonki biz ularni yozib yuradigan bo'lsak, o'zimiz ham hisoblab yuradigan bo'lsak, shundagina biz mana bu yerga men kamaytirishim kerak ekan, mana bu yerga ko'paytirishim kerak ekan deymiz. Bizchi, biz ko'pda yozmaymiz uni. Yozmagandan keyin nima bo'ladi bizda? Pulni qancha kelishini ko'rmaymiz, voy mana shu narsa ham kerak ekan, mana shu narsani olishimiz kerak ekan deb ortiqcha xarajatlarimiz juda ham ko'payib ketadi. Kelayotgan puldan xarajatimiz ko'payib ketsa, demak biz qarzga botamiz, bankka yuguramiz kredit olishga. Ana shuning uchun biz mana shu bir joyda to'xtab qolamiz. Mana hozir bizga mana ko'rsatib berganda mana shu formula bu bizni hozirgi sharoitimizda, boshqa qo'shimcha ish topmagan sharoitda farzandlarimizni ham o'qitishga va o'zimizni moliyaviy sharoitimizni to'g'rilashga yordam beradigan narsa. Buning hammasi moliyaviy savodxonlik deyiladi. Mana hozir keyingi yillarda maktablarda ham mana shunday moliyaviy savodxonlikni kiritaylik deyapti. Sababi xalq hozir hamma kreditda, lekin kredit olgan mamlakatda rivojlanish bo'lmaydi. Mamlakat kimdan? Siz u bizlardan tashkil topgan. Shuning uchun biz hammamiz moliyaviy jihatdan biz savodimiz zo'r bo'lsa, ana shuni oddiy oilamizda shuni qo'llaydigan bo'lsak, demak biz juda ham yaxshi natijalarga erishamiz, farzandlarimizni o'qitamiz va eng muhimi farzandlarimiz keyin mana shuni o'zini farzandlariga o'rgatishadi, o'qitishadi. Xo'p, Badriddin aka, rahmat sizga. Endi ozgina savollarga ham to'xtaydigan bo'lsak, mana bizga WhatsApp telefonimizga ham savollar kelgan. Men shularni bir o'qib bersam, bu yerda juda bir qiziq savol kelgan. Badriddin aka, bugungi kunda qiz bolalar ko'proq oliy ma'lumotli bo'lishyapti. O'g'il bolalar 9-sinfni bitirib ketishyapti. Ushbu masalaga qanday qaraysiz? Fikringizni aytingchi. Oldindan rahmat. 1410 degan oxiri nomer shunday bir savol yo'llabdi. Marhamat. Bu savolni men 10 yildan beri ko'taryapman. Bizani Qarabloq bizani davrimizda 84-yili, 1984-yili biz maktabni bitirganmiz. Biz bitirgan paytimizda o'g'il bolalar bilan qiz bolalar hech bo'lmaganda teng maktablarga tushardi. Hozir o'g'il bolalar bilan qiz bolalarning orasida farq juda ham katta bo'lib ketgan. Yoshlarimiz, o'g'il bolalarimiz hozir o'qishga qiziqishi yo'q, hammasi adasini furasida yuribdi, adasiniki nima deydi, pogrushida yuribdi, adasini traktorda yuribdi, moliga qarab yuribdi. Shunday mashinasida yurganlar juda ham ko'p. Bu juda ham bizlarniki nima deydi, xalqimizning farzandlarimizning bich degan kasalligi. Eshitgansizlarmi, bich kasal. Bu problemli narsa. Ana shunaqa narsaga biz hozir
nima deydi, chalg'inib qolganmiz shu kasalga. Shuni biz chiqarishga harakat qilyapmiz hozir. O'quv markazida o'g'il bolalarni ko'paytiryapmiz. O'g'il bolalar bu kelajakda oilaningki xo'jayini, oilani boshqaruvchi bu o'g'il bolalar bo'ladi. Qiz bolalarimiz shu erkaklarimizning qulchiligini qiladi. Alloh tomonidan shu nima deydi, Qur'onda yozib qo'yibdi. Ayol kishi erkak kishiga qulchilik qiladi, farzandlarini tarbiyalaydigan, uyini sharoitini yaratadigan, uyga avrab keladigan, ovqatni pishiradigan, dazmollaydigan, kirni yuyadigan, qaraydigan, boqadigan bu ayolning birinchi vazifasi. Erkakniki shu uyga materialni pulnab kelish kerak, shu uyni boshqarish kerak. Bilim bo'lmasa, maktabni bitirib, savodi bo'lmasa 11 yillik zo'rg'a bitirgan u qanday ertaga oilani boqadi? Qanday boshqaradi? Qizlarim 85%, 100 ta o'quvchi bo'lsa, shuning 85 tasi qizlar. Hammasi o'quv yurtlariga kirib yotibdi. Bilimlari kuchli, bilimli bilan kuchsiz bola, erkak kishi qanday turmush quradi? Qurganiga nima bo'ladi? Konflikt bo'ladi. Qiz bola rivojlanmak deydi, erkak uni tushunmaydi. O'g'il bola, kuyov bola. Ana shundan keyin qishlog'imizda ajralish ham, kelishmovchilik ham shu orqasiga ketyapti. Shuning uchun hozir premyer efirda aytaman, yigitlarimiz, qizlarimiz, ota-onalar bolalarni, o'g'il bolalarni o'qishga ko'proq yuboringlar. Sababi oilani boqadigan shu. Agar bu bo'lmasa, qiz bolalarimiz oilani boqadigan bo'ladi. Nima bo'ladi unda? Disbalans, oilada disbalans. To'polon urush shundan boshlanadi. Shuning uchun Alloh taolo tomonidan o'g'il bolalarni oilani boshchi qilib yuborib qo'ygan ekan, biz shu o'zimizning vazifamizni va missiyamizni yer yuzida yolg'on dunyoda shuni chiroyli qilib bajaraylik. Shuning uchun men seni hammanglarni chaqiraman, o'qishga boraylik, hammanglarga yordam berishga tayyorman. Kelinglar kurslarga, o'qitaylik, yaxshi kasb egalari bo'lib, qishlog'imizda uy xo'jayinlar bo'laylik. Hozir uy xo'jayini yigitlar juda ham kamayib ketgan. Shuning uchun men juda ham hayajonda aytyapman. Rahmat, haqiqatan ham shunday bo'lyapti. Bu bir tendensiya bo'lib ketyapti. Afsus, shunday bo'lyapti. Lekin hozir aynan vaqti ana shuni to'g'rilash. Ya'ni har birimiz mana shu masalaga kattaroq e'tibor bersak, sababi ertaga yigitlar oila boqadi. Ana shu ota-onalar, bugungi hozir o'g'il bolani o'stirayotgan ota-onalar ana shunga ko'proq e'tibor bersa, qizni o'qitamizda berib yuboramiz. Lekin ana shu bola bizni boqadi. Qariganimizda shu bola boqadi. Demak, bolaga bilim kerak. Mayli u fura ham haydasin, lekin baribir bilimi bo'lish kerak. Sababi ertaga kunda farzandini mana shunday qo'shimcha o'qishlarga o'qitish kerak. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, zamon o'zini talablarini qo'yyapti. Zamon o'zini boyaga nima deydi, aytganini qildiryapti. Biz demak hech yoqqa keta olmaymiz va mana shunga zamon bilan hamnafas bo'lish uchun biz albatta farzandlarimizni o'qitishimiz kerak. Yana bir shunday bir dolzarb temaga to'xtalib o'tsam, sizlar NIKda o'qituvchilarning malakasini oshiryapsizlar. Juda savob ish, Alloh rozi bo'lsin. O'zbek tili o'qituvchilari sal nazardan chetda qolib ketayotgandek. Bu borada nima ishlar rejangizda bor deydi 5896 nomer oxiri. Shunga javob bersak. Juda ham yaxshi savol. Bu ham bizning O'zbek etno jamoat birlashmasi. Men Turkiston viloyati O'zbek etno jamoat birlashmasining raisiman 3 yildan beri. Ana shu yerda bu masala juda ham ko'p ko'tariladi. O'zim shaxsan qancha marta ko'targanman bu masalani. Oxirgi paytlarda maktablarda Sovet ittifoqi davrida o'qigan o'qituvchilar, o'zbek tilida o'qigan o'qituvchilar, O'zbekistonda o'qib kelgan o'qituvchilarni hozir nafaqaga ketyapti. Ularning joylari bo'shyapti. Lekin shunga yarasha kadrlar hozir tayyorgarlik juda ham nachar. Shuning uchun Turkiston viloyati O'zbek etno jamoat birlashmasi tomonidan, kengash a'zolari tomonidan biz yig'ilmoqchimiz yaqin orada va o'zbek tilini kelajakda o'qitishlarni tayyorlash masalasini qo'yapman. U yerda 3-4 ta varianti bor. Birinchi variant, biz yaxshi o'quvchilar orasida konkurs o'tkazamiz. 3 ta etapdan, uning ichidan 20 tasini tanlab olamiz, kerak bo'lsa 40 tasini tanlab olamizda, ularni oliy o'quv yurtlariga grantga tushishga qilamiz. Agar grantga tusha olmaydigan bo'lsa, yoqda konkursdan, unda ularni pulli o'qitamiz. Unga sponsorlar ham tayyor O'zbek markazida, uni 4 yil pulli imенно shu institutga to'lab beradiganlar bor. Ular endi institut o'qigandan tashqari o'quvchilar shogirdlikka tushish kerak.
zo'r o'qitishlarga shogirdliklar. Hozir institutlardan tashqari bilimdan, teoriyadan tashqari praktika bo'lishi kerak. Praktika juda ham yaxshi yordam beradi. Shogirdlikka tushadigan bo'lsa, u zo'r o'qitish bo'lib chiqadi. Shuning uchun bu masala bo'yicha ham rasmiy ish olib borilyapti. Yana bitta taklif tushyapti. O'quv markazida o'zbek tili o'qituvchilar uchun malaka oshirish masalasi qo'yapti. Undan ham bizlar mo'ljallab qo'yganmiz. Qishlog'imiz bo'yicha eng kuchli 40 tasini o'qitish niyatlarimiz bor va ularni keyin ular boshqa o'qituvchilarni o'qitadigan degan har bir maktabdan 2 tadan o'zbek tili o'qituvchini o'qitamiz. Shundan keyin u maktabda qolganlarni ham ular o'qitadi degan niyatdamiz. Shunday fikrlarimiz bor. Xudo xolasa dekabr oyidan boshlaymiz. O'zbek tilini malaka oshirish o'qituvchilarini shuni o'qitish niyatlarimiz bor. Marhamat. Rahmat Badriddin aka, haqiqatan ham bu juda ham dolzarb masala. Ingliz tilini o'rganyapmiz, rus tilini o'rganyapmiz. Mana o'zbek tiliga haqiqatan katta e'tibor berishimiz kerak. Sababi olimlarning aytishlaricha, o'zini ona tilini bilmagan inson boshqa tillarni o'rganishda ham birinchidan qiynaladi, ikkinchidan endi patriotizm bo'lmaydi. Sababi bizni ona tilimiz ona suti bilan bizga kirgan. Biz boshqa millat vakili bo'lib qolmaymiz, qancha xohlasak ham. Shuning uchun mana shu o'zbek tiliga bo'lgan e'tiborni hamma joyda, nafaqat o'quv markazi, butun hamma joyda kuchaytirishimiz kerak. Yana bir nima kelibdi, soобщение mana shu men faqat hozir nimadan o'qiyapman. Gulrona opa, 3-4 safardan beri milliy kiyimda chiqyapsiz, juda ham chiroyli, rahmat sizga. Biz ham rosa qiziqyapmiz deyapti. Men o'zim ham qiziqyapman. Demak, meni mana shunday kiyimda chiqqanim sizni qandaydir bir libosingizni o'zgartirishga bir turtki bo'lsa, demak men juda ham baxtiyorman. Sababi atlas bu bizlarning o'zbekona o'zimizning kiyimimiz. Mana shu yerda mana shu milliy kiyimimizni reklama qilmaganimizda qayerda qilamiz degan nima deydi fikr bilan men hozir mana shu ishlarni qilyapman. Demak, sizni nima deydi ko'zingizga tushgan bo'lsam, men o'zimni baxtiyor his qilaman. Va keyingi savol, bu ham bir juda dolzarb. Kasb tanlashda juda ham qiynalyapmiz. Nik o'quv markazida bolalarga kasb tanlash bo'yicha qanday tadbir, ish choralar qilyapsizlar deb savol keldi. Bugungi kunda biz hozir o'quvchilarni Nik o'quv markaziga jalb qilyapmiz. Bir qadar hammasini jalb qilib programmalarni tushirib olgandan keyin agitatsiya ishlari olib boramiz. Bu prof agitatsiya deydi, professional agitatsiya bolalarni kasbdan tanlash yo'llarini, qaysi fanlarni tanlash kerak. Mana hozir yagona milliy testda topshirishda fan bor, tanlaydigan fanlar bor. Shu fanlarni tanlashda va qayerga borishda bu ishlarni olib boramiz. U tomondan bezovta bo'lmanglar. Agar shunday problemalar bor bo'lsa, bizning o'quv markazimizga marhamat kelinglar. Gulrona Anvarbekovna va men shu yerdaman, Hadisha Shamuratovna uchtamiz bemalol bu masala bo'yicha kompetentimiz, tushuntirib beramiz. Hech qanday variantlar bo'lmasa, o'quv markaziga kelinglar, biz tushuntirib beramiz. Marhamat. Yana shu yerda qo'shib ketmoqchiman. Ya'ni kasb tanlashda bolalarimizga yoshligidan o'rgatib borishimiz kerak. Bizni hozir boshimizda ko'proq o'qituvchi va shifokor. Lekin biz mana shu o'quv markazida hozir ko'plab nimalar uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Har xil kasb egalari kelishyapti va bolalarga shuni tushuntiryapmizki, yana ko'p kasb egalari bor. Masalan, mana uzoqqa bormaylik, video operatorlar, ya'ni televideniyada ishlaydigan haqiqiy professional foto operatorlar yoki bo'lmasa maqola yozadigan, men sal o'zimni kasbimga olib ketyapman, lekin mana shunda ham tilni o'rganamiz, ham boyagi kasbni o'rganamiz. Bugungi kunda Chimkentda ham, hattoki men bilaman, Ostonada ham ko'pgina sobiq hamkasblar ishlaydi. Ularga ham mana shu rus tilida, qozoq tilida, ingliz tilida yaxshi maqola yoza oladigan, yaxshi bir material tushira oladigan bizga mutaxassislar kerak. Lekin afsuski ular juda ham kam. Bizda o'quvchilarimiz ko'p, lekin hamma negadir bir tarafga olib ketyapti. Endi mana shu narsani ham biz mana shu o'quv markazida tushuntiryapmiz. Hozir meni oldimda 10 dan ko'p yordamchilarim bor. Ularga ham mana shu ishni o'rgatyapmiz. Kimlardir aytishi mumkin, jurnalist qanday oylik topadi? Jurnalistlar zo'r oylik topadi, juda ham bir yaxshi pul topishadi. Shuning uchun mana jurnalistga ham kelishinglar mumkin. Bundan tashqari mana ijtimoiy tarmoqlarda ishlaydigan bizlarga hozir odamlar kerak, xodimlar kerak. Hozir hamma narsa mana shu ijtimoiy tarmoqda bo'lgandan keyin haqiqiy professionallar ham kerak. Shuning uchun mana shu kasb tanlashni ham birgalikda ota-onalar va biz birgalikda farzandlarimizga o'rgatishimiz kerak.
Xo'p, hozir bizga operatorlar ko'rsatyapti. 5 daqiqa vaqtimiz qolibdi. Shuni o'zingizga so'zni bersamda, bugungi mana shu aytilgan, ko'rsatilgan narsani bir rezyume, ya'ni ozgina xulosa qilib yana bir qator qaytarsak. Hurmatli ota-onalar, mana bugun biz xarajatni pulni qayerdan topish va xarajatni qanday to'g'ri qilish, o'quvchiga yoki farzandingizga o'quv markazlariga o'qitish uchun xarajatni qayerdan topish kerak, pulni qayerdan topish kerak degan temasida qisqacha aytdik. Buni keyingi jonli efirlarda ham savollar tushadigan bo'lsa, buni yana ham kengaytiramiz, tushuntiramiz. Kimdir tushunmagan bo'lsa, kelsin, bizlar vaqtimiz bo'lgan paytda, bo'sh paytimizda uni hammasini tushuntiramiz, shartlarni hammasini tushuntiramiz. Uni hozir bizning o'quvchilarimiz ham ko'pisi tushunadi, chunki biz treninglarda buni hamma tomonlama aytyapmiz. Ana shunday ishlar olib boryapmiz. Bu problema emas, bu eng osongina. Men aytadiyu, agar pul bilan problema bo'lsa, bu problema emas. Sog'liq problema bo'lsa, bu pul bilan yechilmaydigan narsa. Shuning uchun pul bilan yechiladigan narsa bu problema emas. Pul bilan yechilmaydigan narsa bu katta problema. Shuning uchun o'ylaymanki, bu masalani bemalol yechamiz. Keyingi efirlarimizda informatika o'qituvchimiz 4 ta diplomi bor, 4 ta bakalavrni bitirgan, 3 ta bakalavrni bitirgan va magistraturani bitirgan Muhiddinov Jo'rabek keyingi efirda 10 minutlik o'zini informatika fani nima keragi bor, buni bugungi kunda qanday ahamiyati, qanday u kerakligini hammasini tushuntiradi. Undan tashqari mana shu kelgan savollarga yana javob beramiz. Xudo xolasa keyingi yakshanba kuni ham jonli efirda O'zbek o'quv markazining masalalari to'g'risida biz aniqlamiz, chiqamiz. Marhamat, mana operatorlar bizga ko'rsatyapti, vaqtimiz ozgina qoldiradi. Mana Gulnora Anvarbekovna o'zini yakuniy so'zlarini aytsa, shu bilan biz bugungi jonli efirimizni tugatsak. Hurmatli tomoshabinlar, bugun juda ham bir foydali trening, ya'ni mini trening bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Sababi mana shu oilaga kiradigan pul va uni qanday taqsimlash kerak, uni qanday unumlasak bo'ladi va qanday qilib farzandlarimizga ana shu o'qishlariga qanday qilib pulni unumlasak bo'ladi degan mavzuda biz sizlar bilan gaplashdik. Agar kim ko'ramagan bo'lsa, mana shu bugungi jonli efirimiz YouTube kanalimizga chiqadi. Mana YouTube kanalimizga har kuni biz yangi materiallar qo'yib boryapmiz. Ularni albatta ko'rib boring va savob olish uchun ana shu atrofdagilarga tarqataylik. Sababi bunga katta pul kerak emas. Mana bu yerda hozir hisoblagan pullar kerak emas. Ana shuni tanish bilishlarimizga tarqataylik. Kimdir ana shundan olib foyda ko'radigan bo'lsa, savobi albatta siz u bizga yoziladi. Axir bu dunyoda hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi. Pulsiz ham qancha ishlarni amalga oshirsak bo'ladi, to'g'rimi? Mana hozir ham biz pulsiz mana shu ishlarni amalga oshiryapmiz. Ya'ni mana shuni yozib olmagan, eshitmagan, ko'rmaganlar bo'lsa, albatta YouTube kanalidan ko'rishlaringiz mumkin. Va bugundan boshlab mana kim ko'rganlar bo'lsa, mana shuni amalda qo'llasangiz, albatta yaxshi natijaga erishasiz. Hozir biz aytdik, shuni o'zi bo'lib qolmaydi. Mana shu yerda aytilgan narsani siz yozib olib qo'llasangiz, hayotingizda shundagina natija bo'ladi. Ha, bular bir narsa aytayapti-yu, endi men shunaqa bo'lib qolar ekanman desangiz, albatta adashasiz. Shu bois men sizlarga aytadiganim, hammamizning uyimizda tinchlik bo'lsin. Hammamizni farzandlarimiz o'zimiz orzu qilgan, o'zimiz niyat qilgandan ham ortiq farzandlar bo'lsin. Uning uchun ozgina hozir mehnat qilishimiz kerak, ozgina shularga e'tibor berishimiz kerak, imkoniyat berishimiz kerak, sharoit yaratishimiz kerak va eng muhimi mehr-muhabbatimizni mana shu farzandlarimizga berishimiz kerak. Sababi hayotimiz juda uzun emas, lekin ana shu Alloh tomonidan berilgan vaqtni ham unumli foydalansak, demak hammamiz o'zimizni maqsadimizga yetgan bo'lamiz. O'ylaymanki, bugungi jonli efirimiz sizlarga bir foyda keltirdi. Biz men shaxsan o'zim juda ham bir ko'p narsa oldim o'zimga. Shuning uchun yaxshi kunlarda, yaxshi tadbirlarda ko'rishguncha sog'-omon bo'laylik.